Qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro UZ kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislar, qadrli obunachilar, hafta kuniga shanba 2024-yilning 8-iyun kuni. Bugungi videorolikimiz Buxoro viloyat Kogon shahar geofizikadan bo'ladi. Videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa bitta-bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xo'p, demak bugungi videoroligimiz qo'y-qo'zlarimiz qurbonlik uchun tayyor qo'y-qo'zlarimizdan boshlab boraveramiz. Xudo xolosa bularga qanaqa sharoitda yemlab berilibdi, hamma sharoitini ko'rsatib o'tamiz demak. Halol boqilayotgan dehqon akalarimizdan olaman deganlar aloqaga chiqasizlar, narxlari bilan kelishtirib beriladi. Aytilish narxini aytib o'tamiz, aytilish narxini. U yog'ini akamiz o'zlar bilan kelishasizlar, narxlarni akamiz anchagina o'tib beramiz dedi. Buxoro UZ kanaldan ko'rib keldim degan akalarimizga skidkalarimiz bor dedilar. Chunki narxlari bor, aytilgan narxi bozorga ham sotilmaydi-yu. Xo'p, demak bozorga ham borsangizlar kelishib olasizlar. Akamiz uylariga kelsangizlar, har birini ham kelishtirib narxlarini ozgina-ozgina o'tib beradi akamiz demak. Xullas videorolikimizni boshladik. Birinchi o'ringa men berilayotgan yemni ko'rsatib o'taman. Halol boqilayotgan deganimiz, demak halol boqilibdi. Yemlarimizda pishirilib, ya'ni mana bu holatga keltirib, mana qaynatilgan holatga pishirilgan yemlarimiz berilib o'tilayotgan mahsulotimiz mana shu narsa. Halol boqilgan dehqon akalarimizdan. Xullas qurbonlikka olaman degan akalarimiz 6 oylikdan qo'chqorlarimizdan olsangizda bo'ladi. Quloqlari kesilmagan, ya'ni kaft qismiga olgan vaqtga kaft qismidan chiqib tursa, demak bu qurbonlikka bo'ladi deyilgan. Xullas tuya so'yaman degan akalarimiz 5 yoshdan ziyod bo'lish kerak, 5 yoshdan oshgan bo'lish kerak. Buqa so'yamiz degan akalarimiz, buqaga qiziqadigan buqa so'yamiz degan akalarimiz, ya'ni 2 yoshardan o'tgan, ya'ni tish tashlagan bo'lish kerak. Qo'chqorlarimiz 6 oylikdan boshlab semizlikka qarab, qaysidir qo'chqorlarimiz bor, 6 oylik bo'lgan taqdirda ham e'tibordan oroq bo'lishi mumkin. Yo'q, bular mana buni semirgan 6 oylikdan o'tgan qo'chqorlarimiz, bular orasiga tish tashlaganlari ham bor, tish tashlamaganlari ham bor. Ya'ni 2 yoshdan 1 yoshargacha bo'lgan qo'chqorlarimiz bu yerda. Shular narx-navolari, keyin yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Mernozlarga qiziqadigan akalarimiz, mernozimiz ham bor. Oila, tayyor oiladan olaman deganlar, ular uchun ham aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Narxlari ularni ham kelishtirib. Xullas hammasini narx-navosi bilan to'liq tanishtirib o'tamiz. Xo'p, mana endi kelingan operator bu yoqqa ichkariga kiramiz. Ichkaridan bitta ko'rsatib o'tamiz qo'y-qo'zlarimizni. Qo'ylarimiz hammasi sog'lom, kamchiligi yo'q. Qo'chqorlarimiz yo'tal emas. Yo'tal masalan qanaydir badaniga qanaydir yaralari unaqa narsa yo'q deb o'ylaganmiz. Demak, bularning hammasini quloqlariga e'tibor qilsangizlar, quloqlari hammasi butun. Mana. Hammasi quloqlari butun. Bular qo'chqor baralarimiz. Hozir tish tashlamagan variant. Shular ham 65-70 plus hisobiga hozir. 65-70 plus hisobiga. Eti badaniga ham e'tibor qilsangizlar, mana dumbador yoki shoxdorlarga e'tibor qilsangiz, shoxdorlardan qiziqadiganlar shoxdorlardan ham olishlaringiz mumkin. Kimga xullas qalon qanaqasi ma'qul bo'lsa. Ikkinchi qo'yraga o'tamiz. Demak, ikkinchi qo'yramizga bu yerga tish tashlaganlari ham bor, tish tashlamaganlari, ya'ni 1 yoshga yetganlari bor, 1 yoshga yetmaganlari bor. Mana u, demak, mana u qoramiz u. Mana u qora quloqimiz oq qo'chqorlarga qiziqadiganlar, demak, niyat qilgan akalarimiz bo'lsa, oq qo'chqorlardan olishlaringiz ham mumkin. Bular, demak, mana ular ham tish tashlagan varianti. Qaysilaridir tish tashlamagan, yoshroq varianti bu. Qo'chqorlarimiz hammasi to'liq yoshiga yetgani ham bor, yetmagani ham bor. Xullas o'shanga ham e'tibordan zo'rroq. 65 plus, 70 plus atrofidagi qo'chqorlarimiz hammasi. Xo'p, demak, ularni bitta ko'rsatib kelib yo'qqa. Keyingi qo'chqorlarimiz. Bularni e'tibordan hammasidan ham ko'ra yaxshiroq, ya'ni yetilgan varianti deylik, e'tibordan zo'rroq. Bular 85, 90 atrofiga chiqib qoladigan живой весini aytib o'tamiz. Shu yerdagi chiqib qoladigan qo'chqorlarimiz. Bularni e'tibordan o'ldiramiz zo'rroq. Xullas hamma varianti bor. Xullas kelasizlar, xohlaganlaringizni tanlab olasizlar. Xohlasangizlar yoshroqidan, xohlasangizlar kattaroqidan, xullas hammasi qurbonlikka bo'ladigan halol boqilayotgan dehqon akalardan olaman deganlar. Aloqaga chiqaverasizlar, ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Narxlarini ham akamiz kelishtirib beradi. Kimgadir masalan qaysi ma'qul bo'lsa yoki chet davlatga yurgan, Rossiyaga yurgan akalarimiz, Yevropaga yurgan akalarimiz bo'lsa, ular ham aloqaga chiqaversin dedilar. Xohlasa, demak, o'sha qo'ylaringiz tanlagan qo'ylaringizni kelishilgan holda dastavka qilib berishlari ham mumkin. Xullas bu qo'yrani hozircha ko'rsatib o'tdik. Mana bu yoqqa qaraysizlar, bu yoqqa demak mernozlarga qiziqadiganlar, ikkita mernoz qo'yimiz, ikkita qo'chqorimiz bor bu yerda. Mernozlarga qiziqadiganlar bular uchun zot uchun, urug'chilik uchun olaman desa, bu qo'chqorlarimizdan ham xohlasangizlar mernozlardan olaman deganlar, mana mernoz qo'chqorimiz ikkita, demak urg'och qo'yimiz, u chetda turgan qora qo'chqorimiz ham bor bularni. Bular asosiysi oila sotlamiz dedilar akamiz. Oila oladigan, bitta oila qilib olaman deganlar bo'lsa, demak xullas bular uchun ham aloqaga chiqishlaringiz mumkin.
Bularni narxiga keladigan bo'lsak, demak, bir boshdan narx bilan tanishtirib o'tamiz. Narxlari hozirda, demak, hammasini bir joyga olganga 20 million so'm narx aytilibdi. Demak, ikkita urg'ochi qo'yimiz, ikkita qo'chqorimiz. Qo'chqor barramiz, qo'chqorimiz, bu yetilgan qo'chqorimiz, ya'ni ikkita shaga tushganlik qo'chqorlarimiz. Merinos qo'chqorlarga qiziqadigan. Agar Adelni qo'chqorni o'zini olaman deydigan bo'lsa dedilar, buni narxi 6 million so'm narx aytilibdi. Qo'chqorni o'zini. Agar oila olaman desa, 20 million so'm narxi. Yana kelishasizlar akamiz bilan demak. Qo'chqor quyularimiz ikkalasi ham bo'g'oz holatida deyaptilar. Ya'ni 50 kg kim sakraganini, qo'chqor sakraganini akamiz ko'ribdilar. Shuning uchun bo'g'oz holatiga deyaptilar. Xo'p, demak narxlari obsha olganga 20 million so'm, Adelni bitta qo'chqorni o'zini olganga demak 6 million so'm qo'chqorni o'zini narxi. Xullas kelishaverasiz. Endi qo'chqorlarimiz narxiga keladigan bo'lsak, bu qo'chqorlarimiz narxlari 4 million so'mdan 5 million so'mgacha narx aytilibdi. Ya'ni bularning orasiga 4 million so'mdan 5 million so'mgacha deganimiz qaysidir masalan 4 million 200, 4 million 500, 4.5 million. Xullas har xil. 4 million 800 ga ham topsangizlar bo'ladi. Xullas kelsangizlar har bittasini ustiga o'tirib qurbonlikka niyat qilgan akalarimiz bo'lsa bemalol kelaverasizlar, xohlaganlaringizni tanlab olaverasizlar. Demak, shu ko'radagi hamma qo'chqorlarimiz sotiladi. 20 dona atrofiga. Xullas 20 dona atrofiga qo'chqorlarimiz hammasi ular sotuvga tayyor, qurbonlikka tayyor qo'chqorlarimiz hammasi. Hozir mana shu ko'k qo'chqorlarga qiziqadiganlar bo'lsa, ko'k qo'chqorlardan oqiga qiziqadiganlar bo'lsa, niyat qilib oqdan olaman degan akalarimiz biz mana oq qo'chqorlarimiz. Xullas hammasidan bor. Ular ortasini dumbasini ham bitta ko'rsatib bering, dumbalarini bitta ko'rsin olam. Dumbalarga e'tibor qilinglar, hammasi tayyor. Shoxlik varianti ham bor, beshoq varianti ham bor. Xullas tanlov sizlarning qo'llaringizga. Qaysini tanlasangizlar, shu qo'chqorlarimiz demak sizlarga sotiladi. Qurbonlik uchun niyat qilib olaman degan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Dehqon akalarimizdan narxlarini akamiz aytish bo'yicha kelishtirib beriladi, chunki 4 million so'mdan 5 million so'mgacha aytilgan bilan o'sha narxga sotilmaydi. Kelishaverasizlar, kelasizlar, ustiga o'tirib, xohlaganini tanlab olaverasizlar. Tanlash imkoniyati sizlarning qo'llaringizda. Qo'chqorlarimizning umumiy ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Qo'chqorlarimizning umumiy ko'rinishiga e'tibor qilinglar. Mana e'tibordagi zo'rroq qo'chqorlarimiz. Bular, demak, 75 kilo 80 kilo atrofiga jivoy besa aytib o'tamiz. 75 kilo 80 kilo atrofiga chiqib qoladigan qo'chqorlarimiz. Tish tashagani ham bor, tish tashamagani ham bor. Bularning orasidan kelib tanlab olaverasizlar. Bular eng yiriklari. Demak, orasiga 3 ta, 6 ta atrofidagi yirik qo'chqorlarimiz. Bularning kichkinaroqlarini ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa bir boshdan chiqarib, hammasini ma'lumotini berib o'tamiz. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxlari 5 million so'mgacha narx aytilibdi. 4 million so'mdan 5 million so'mgacha. Bularning orasidan kelsangizlar ko'rib, qaysidir masalan 4.5 millionlik, qaysidir 4 million 800lik, qaysidir 5 millionlik atrofidagi qo'chqorlarimiz bu yerda demak. Mana umumiy ko'rinish qo'chqorlarimiz. Xo'p, kelib tanlashlar ehtiyorlaringizga demak, ko'rib olaverasizlar mana shu qo'chqorlarimizdan. Mana qo'chqorlarimiz umumiy ko'rinish. Bularni ham demak, hozirda kichkinaroqlarini ham safar ko'rsatib o'tamiz. Bularni ham orasidan tanlashlaringiz mumkin. Mana qo'chqorlarimiz. Orqa qismidan e'tibor qilsangizlar, hammasini e'tibordagingiz zo'r. Kimdir xohlaydi, demak, urug'chilik uchun shoq to'g'ri qo'chqorlardan so'ragan akalarimiz bizda, demak, bular orasidan kelib urug'chilik uchun olsangizlar ham bo'ladi. Hammasini quloqlari sog'lom, quloqlari kesilmagan, demak, salpa eni bor mana. Lekin quloqlari hammasi butun. Asosiy qurbonlik uchun olaman deganlar aloqaga chiqaverasizlar, bularning narxlari kelishtirib beriladi. Qo'chqorlarimiz demak, bularni ham ko'rib o'tsangizlar bo'ladi mana. Ularning orasiga aytib o'tgandek, oq qo'chqorlardan tanlaydigan akalarimiz biz, demak, so'rlardan ko'raman degan akalarimiz, bularni ham orasidan tanlab ko'rib olaverasizlar mana. E'tibordaniga e'tibor qilinglar, salpal ko'chaga chiqarib ko'rsatib boramiz, bularni orasidan tanlab olishingiz mumkin mana. E'tibordaniga e'tibor qilinglar, mana qo'chqorlarimiz. Oq qo'chqorimiz ham hozirda tish tashagan 2 tish bo'lgan qo'chqorlarimizdan, qora qo'chqorimiz ham xuddi shuna 2 tish bo'lgan qo'chqorlarimizdan. Qizilimiz ham xuddi shuna. Ko'rib, masalan, qaysidir tish tashagan, qaysidir tish tashamagan, kimdir masalan ko'rib olishi mumkin. Kelib tanlab olaverasizlar. Bular ikkinchi partiyadagi qo'chqorlarimiz edi, demak, bularni orasidan qo'chqorlarimizdan davom ettiramiz. Xudo xolasa bu qo'chqorlarimiz hammasi shoq to'g'ri varianti. Tish tashamagan, 6 oylikdan o'tgan qurbonlik uchun yaraydigan qo'chqorlarimiz bular ham. Bularni ham e'tibordaniga e'tibor qilsangizlar, demak, 4 million so'mdan to 4.5 million so'mgacha bo'lgan qo'chqorlarimiz. Xohlasangizlar qora quloq, xohlasangizlar duragay varianti, qaysisi varianti sizlarga ma'qul bo'lsa, demak, o'sha variantini olishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, tanlash imkoniyati sizlarning qo'llaringizga, qaysini xohlasangizlar, shunisini kelib tanlab olaverasiz. Chunki bu yerda kam emas, 20 dona qo'chqorlarimiz bor. Qurbonlikka niyat qilgan akalarimiz bo'lsa, qaysini xohlasangizlar, shunisini demak kelishtirib beriladi.
narxlardan anchagina akamiz o'tib beramiz dedilar. Buxoro uz kanaldan ko'rdim degan akalarimizga skidkalarimiz bor dedilar. Demak, narxlari ham, skidkalari ham demak kelib ko'rib olishlaringiz mumkin. Xullas, menimcha barchasini tanishtirib o'tdik. Qo'ldan kelgancha harakat qilib, kimgadir yo'qsa demak, qaysi shunisini kelib ko'rib olaverasizlar. Xohlasangizlar merinos xohlaganlarga demak, merinoslarimiz ham bor. 2 ta ona qo'yimiz, 2 ta qo'chqorimiz. Demak, yirik qo'chqorimiz mana bu qo'chqorimiz. Xo'p, mana Xo'p, bular oila sotiladi. To'rttalasini bir joyga oladigan akalarimiz bo'lsa, ikkita qo'chqor, bitta qo'chqor barayu, bittasi mana bu qo'chqorimiz demak. Bu yotgan qo'chqorimiz sog'lomligi bor, shu issiqligi uchun demak qo'chqorimiz yotdi. Hammasi sog'lom. Xo'sh, bularni optim oladiganga 20 million so'm narx aytilibdi. Xo'sh, ikkita qo'chqorimizni, ikkita ona qo'yimiz. Bular hozirda demak bo'g'ozda yotdilar akamiz, chunki qo'chqor sakraganini ko'rganlar, shunga nima qilib ular bo'g'ozda yotdilar. Ikkalasi bo'g'oz qo'yimiz. Urug'ini zotini ko'paytiraman degan akalarimiz merinozga qiziqadiganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Optimiga 20 million so'm, agar qo'chqorni o'zini olamiz desangizlar, mana qo'chqorimizni o'zini olamiz desangizlar, qo'chqorimizni o'zining narxi addelniga 6 million so'm narx aytilibdi. Optimiga demak 4 talasi 20 million so'm narx aytilibdi, kelishtirib beriladi. Xullas, barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Qaysi yoqsa, xohlasangizlar qo'chqorlardan qurbonlikka tayyor qo'chqorlardan niyat qilgan akalarimiz bo'lsa, qo'chqorlarimiz uchun ham aloqaga chiqaverasizlar. Ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Narxlari kelishtirib beriladi. Yana bir bor qo'chqorlarimizni tanishtirib o'tamiz. Mana qo'chqorlarimiz umumiy ko'rinishi. Demak, 4 million so'mdan 5 million so'mgacha narx aytilayotgan qo'chqorlarimiz. Tish tashagani ham bor, tish tashamagani ham bor, lekin hammasini quloqlari butun, mana. Quloqlari butun. Xo'sh, sog'lomligi hammasi joyiga deyotlar ekamiz, yeb ichishigacha yegan yeydigan yemigacha ko'rsatdik. Dehqon akalarimizdan halol boqilgan qo'y qo'zlarimiz mana bu yerda demak. Adres to'liq ma'lumot berilgan. Lokatsiya xohlasangizlar, lokatsiyani telefon raqamlarga telefon qilsangizlar, lokatsiya tashab beriladi. Lokatsiya orqali bemalol kelib qo'chqorlar orasidan tanlab olaverasizlar. Narxlarini ham xuddi shunday bozorga qanday tortsangizlar, aytilishini aytib o'tamiz, faqat qo'chqorlarni demak 4 million so'mdan 5 million so'mgacha. U yog'ini demak kelsangizlar, bu yog'iga demak savdolashib olaverasizlar. Savdo sunnat, kelib ko'rib, tanlab olaverasizlar.